Aholini uy-joyga bo'lgan talabini qondirish maqsadida respublikamiz bo'ylab 80 mingga yaqin yangi O'zbekiston massivlarini kompleks qurib, o'z egalariga topshirish mo'ljallangan. Quvonarlisi, bu boradagi ishlar allaqachon boshlab yuborilgan, ularni barcha talablarga javob berishiga tabiiy gaz va uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlanishiga esa alohida e'tibor qaratilmoqda. Muxbirimiz Sobit Qaynarov yangi barpo etilayotgan xonadonlardagi gazlashtirish jarayonlarini kuzatdi. Ayni paytda Sarasoy tumanida 48 mingdan ortiq gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, shulardan 10700 ta xonadon tabiiy gazdan foydalanib keladi. Soha xodimlari tomonidan aholini tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash va kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish maqsadida joylardagi gaz taqsimlash uskunalari ko'zdan kechirilib, zaruratga qarab ta'mirlash choralari ko'rilmoqda. Jami 173 ta korxonamiz balansda GRP'lar mavjud bo'lib, shundan 133 tasi 2022 yil 2023 yil kuz-qish rejasiga asosan revizya profilaktika ishlari amalga oshirilib, to'liq qishga tayyorgarlik ishlarini amalga oshirdik. Qolgan 30 ta GRP 3 bosqichlidan 2 bosqichliga o'tkazilganligi sababli demontaj qilinib olindi tarmoqdan. Aytish joizki, bugun yurtimiz tom ma'nodagi bunyodkorlik maydoniga aylangan. Ijtimoiy soha obyektlari bilan bir qatorda ko'p qavatli uylar qad ko'tarmoqda. Jumladan Sarasoy tumanidagi Lutfkor mahallasi Yangi O'zbekiston massivida 17 ta ko'p qavatli uylar qurilishi yakuniga yetib qolgan. Sarasoy tuman gaz ta'minoti bo'limi mutaxassislari esa mazkur ko'p qavatli uylardagi 360 ta xonadonni gaz tarmog'iga ulash ishlarini jadallik bilan olib borishyapti. Hozirgi kunda bu jarayon oxiriga yetkazish ishlari amalga oshirilmoqda. Shu o'rinda savol tug'iladi. Tabiiy gazdan foydalanuvchi xonadon yana 360 taga ortsa, gazni yetkazib berish bilan bog'liq muammolar yuzaga kelmaydimi? Bu haqida mutaxassisga yuzlandik. Ushbu 17 ta ko'p qavatli uylarni gaz tarmog'iga ulash jarayonida biz loyiha asosida gidravlik stop-stoplarni inobatga olib gaz quvurlarini tortganmiz. Kelajakda bu Yangi O'zbekiston massivida gaz yetkazib berishda bizda hech qanday muammolar bo'lmaydi. Gazni to'liq kafolati bilan yetkazib beramiz. E'tiborlisi, xonadonlarga elektron hisoblagichlar bilan birga gaz detektorlar ham o'rnatilyapti. Mutaxassisning aytishicha, ushbu qurilma aholini is gazdan zaharlanishini oldini oladi. Eng muhim jihati shundaki, aholini is gazdan zaharlanishini oldini olish maqsadida o'rnatilgan bo'lib, agar ushbu xonada gaz isi chiqadigan bo'lsa, gaz detektor avtomatik tarzda ishga tushadi. O'shanga berib gaz ta'minotini to'xtatib qo'yadi to'g'ridan-to'g'ri. Ushbu jihatlari bilan ajralib turadi. Ushbu holat biz uchun yangi tizim bo'lib, aholini is gazdan zaharlanishni oldini olishga juda ko'p ko'mak beryapti. Bir so'z bilan aytganda, Yangi O'zbekistonning imkoniyatlari yurtimizning chekka hududlarida ham bo'y ko'rsatmoqda. Bularning barchasi aholining turmush sharoitini yaxshilanishiga, farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.